Nima Ya nima qilgan ekan? kerakda bir qizlar orqasidan pul berib nima kerak, shu pullarni yo'qoldimi shu? Kim pul bergan ekan manga? Shu gapingizni siz isbotlab bera olasizmi? Shuhrat aka, to'xtaqa. Qayta qilibdi sizni. Yo'q, manga qarang, man sizga mana aytyapman, bir xonamga o'tiribman, xudoda qo'rqaman deyapman. Mana sizga erkakcha ko'ring, man agar misol mana o'shanda pul olgan, manga o'shani isbot qilib bermasangiz, siz ham tuhmatni bilasiz, javobgar bo'lasiz. Voy, farqi yo'q, sizni zabt etishdi. Javobgar bo'lasizmi? Agar manga shuna bir so'm pul taklif qilgan bo'lsa, manga pul, man agar man sizga aytyapman, dajma shular yuzini ko'rgan bo'lsam, man mana yerga o'tiribman, qo'rqaman deyapman. Siz taniysizmi? O'zingizni ovozingizni taniysizmi? O'zimni 100% taniyman. Prosta o'zim men Muqaddas Fanjiyevaga berganman sizni audio zapisingizni o'sha mayli, man har bir gapimga, Shuhrat akama, har bir gapimga javob beraman. Har bir gapimga javob beraman. Man sizga aytyapman, man o'sha bolalarni ko'rmay turibman, prosta o'sha gaplarni eshitgandan keyin man sizga aytdim. Ertaga dedim, nima bo'lib ketmasin, o'sha ikkita bolani kim bilsa ham chaqirtiring, mahallaga muhokama qilaylik dedim, to'g'rimi? Yo'q, unday deganingiz yo'q. Qarzlarni qaytaringda 500 ming, 600 ming pul olingda yo'q. Yo'q. O'shani agar shunday degan bo'lsa, keling. Gapingizga, gapingiz ovozingiz tanishsizmi? Yo'q, mayli, o'sha aytgan har bir gapimga javob beraman. O'sha gapni olib keling. Tanishsizmi? Shu bo'ldi, shunday. Bo'ldi. 82 sizning nomeringiz. Shunday aytsangiz, zapsiz turib. Bo'ldi. Ertaga menga qarang, mana shunday tuhmat qilganingiz uchun siz javob berasiz. Sen poraxo'r, sen bilasanmi, isqirt sen. Muttaham ahmoq sen, bilasanmi? Uyalmaysanmi yosh bolalardan pul yegan? Manga qara, shu gapingga javob bera olasanmi? Javob beraman, iflos poraxo'r. Javob bera olasanmi? Manga qara, javob bera olasanmi shu gapingga? Bo'ldi. Mana shu tuhmating uchun javob berasan. San borku, manga qara, mana bu Shuhratni, mana bu borku Shuhratdan qancha pul olganingni, Shuhratdan qancha pul olganingni birinchi marta telefonlar qo'lidan olganing uchun san javob berasan. Mana hammasini eshitib yur. Sani maqsading qizingni o'rtaga qo'yib pul ishlash bo'ldi. Manga qara, sen o'lanchi Shuhrat aka, har bir gapingiz uchun javob berasiz. Manga qarang, to'g'ri. Sen yosh bolalaringizdan pul yeyishga uyalmaysanmi? Sir. Javob beraman. Sir, sen iflos kishisan. Sen to'g'ri, sen. Nima degan bo'lsam, qarang. Eng katta o'g'risi iflos. Nima deysan shu kuni? 500 ming pul olding deysan. Nima aytasan? Sen shoshilmay tur. Sen Sarasiyodan kelib isqirti. Beri xo'ja qilmasan, isqirt iflos. Manga qarang Shuhrat aka, man sizga yana aytyapman, man hali sizga xarakter deyapman. Sen javob berasan shu aytgan gaplaringga. Man xarakter deyapman, sen javob berasan iflos. Manga Shuhrat aka, sen manga qara, sen nima mashennik? Iflos, xotinimni ayollar daftariga tiqib qo'yishsan-da, bir so'm narsa anaqa qilmasdan yeb yurishsan, biron narsa qildingmi shu vaqtgacha? Nima va'da berasan xotinimga anaqa qilib, unday bunday bunday deb aldab? Ey iflos, mashinani 500 minglikka yozdik-ku. Kerak emas seni 500 ming, ko'rasan o'sha 500 mingni ko'r iflos, ko'rasan men seni ko'rib turaman, qarab tur, shoshilma. Bo'ldi. Sen mahalla raisi. Mayli, men o'shalardan pul olgan bo'lsam, ko'rasan, sen bormagan joy nechta tashkilot bo'lsa, yo'q, nechta tashkilot bo'lsa, men o'sha yerga boraman. Sen ustingdan iflos, isqirtda. Pulni olasan-da jinoyatchilardan yoshirasan. Ey, o'lay bu kuningali. Yana aytyapman, haq bo'lsangiz qilavering. Qo'lingizdan kelganini. Iflos, o'lay bu kuningali. Poraxo'r.